Assalomu alaykum barchaga. Bugun yangi vlogim xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan qarshilikda Jawhar Hamidjonov. Bugun yangi vlogimizni boshlaymiz. Bugun sizlar bilan birga YouTube'ga qanaqa kirib kelganim haqida gaplashamiz va bu haqida sizlarga ochiqlayman va shu qatorda ya'ni YouTube'dan nimalar ishlab qilganim, bunga hammasini sizlarga batafsil aytib beraman. Avvalambor men YouTube olimni kuzatib kelardim, ya'ni men ham YouTube kuzatuvchisi edim. Kuzatib borardim. Keyin maqsad bo'ldi YouTube'ga, ya'ni har xil vlogerlarni ko'rgandan keyin ko'pincha turk vlogerlarni ko'raman. Hozir ham Turkiyani vlogerlarni ko'pincha ko'rib kelaman va keyin menda ham shunaqa maqsad bo'ldiki, ya'ni shu vlogerlarga o'xshab, albatta men ham o'zimni qiziqarli vloglarni qilishi, ya'ni insonlarga kulgulashuvchi, ya'ni faqat pozitiv. Menda nasib qilsa faqat shu yo'l bilan ketaman. Faqatgina pozitiv, ya'ni ruhlantiruvchi, ya'ni insonga har kuni ko'rganda meni har kuni ya'ni kulib tabassum bilan qarshilab oluvchi shu tarzda vlog qilaman deb o'zimga albatta boshidan niyat qilganman. Va nasib qilsa albatta faqat shu yo'l bilan birga ketamiz. Keyin albatta YouTube'ga qiziqish boshlandi, vlogerlikka. Keyin sekin-sekin YouTube'da ham juda ham ko'p ekan, ya'ni nimasi albatta YouTube kanal ochish va uni qanaqa qilib boshqarib borish, ya'ni nima qilishdan haqida men yarim yil men shu YouTube'ni o'rganib kelganman. Va faqatgina o'zim o'rgandim. Ya'ni hech qanaqa hech kim yordam bermadi, hech kim bir ustozlik yoki unaqa hech kimdan bir fikr olmadim. Faqatgina o'zim qiziqishim, maqsadim bo'yicha ketdim. Va keyin YouTube yarim yil kirdim. Yarim yil o'rgandim, ya'ni YouTube qanaqalari, nastroykalar qilishi, ya'ni qanaqa obunachi to'plash, ya'ni nima qilishda haqida albatta o'rganishni boshladim. Keyin yarim yildan keyin sekin-sekin video montaj qilishni o'rgandim, ya'ni qaysi dasturlardan video montaj qilsa bo'ladi, ya'ni qanaqa qilsa bo'ladi, ya'ni shu haqida o'rgandim. Keyin o'rgangandan keyin yarim yil o'tdi. Keyin albatta niyat qilgan edim 2019-yil 1-yanvardan boshlab o'z YouTube kanalimni ochib, albatta shu YouTube kanalimdagi birinchi videomni qo'yib, ya'ni 2019-yil 1-yanvardan men o'z videomni boshlayman deb niyat qilgan edim. Afsuski bu niyatim o'xshamadi. Sababi menda hali kameram tayyor emas edi. Men o'sha paytda telefon olgan edim, yangi telefon olgan edim. Shuning uchun keyin albatta pulim ishlatib qo'yganimdan keyin kamera ham ololmadim. Chidam kameram ham qimmat. Unga yetarli mablag'im yo'q edi. Keyin nima bo'ldi? Kanalimda keyin telefonda qilsam bo'lardi, lekin men telefonda qilishni xohlamadim. Ya'ni bilmasam, men yoqmadi telefonda qilish. Albatta boshida juda ham uyalardim. Shuning uchun kameraga qaraganimda gapira olmas edim. Hozir ham shu narsa haligacha bor. Har qanaqa professional darajada gapira olmayman. Ba'zida bir xil kalimalarni qayta gapirib qo'yaman. Shuning uchun ayb buyurmaysizlar. Keyin nima bo'ldi? O'zimni telefonda oldim, mana shu gorizontal tarzda ushladim kamerani. O'zimga keyin kameraga qarab gapirishni boshladim. Gapirishni boshladim, shu bilan gapirdim, bunaqa qildim. Har doim o'zim ko'rsam uyalardim. Hozir ham ozgina bor, lekin hozir aybimni topish uchun ko'raman. Doimo qayta ko'raman. Ya'ni qatta ayb qilganman, ya'ni gapirishda yoki o'sha montaj qilayotganimda, ya'ni bir xil montaj qilganimda musiqa qo'yaman. Albatta o'sha qo'shiqqa bir xil tomonlarda juda ham baland bo'lib ketadi. Ya'ni necha foizni qo'yishim kerak, ya'ni nima qilishim kerak. Juda ham o'rganaman desiz, montaj bormi, YouTube bormi, juda ham qiziqib ketasiz. Ya'ni ichida chiqib yuboradi, ya'ni ayblar chiqib yuboradi, ya'ni ko'p. Chunki hali men juda professional darajada emasman. Shuning uchun har bitta ko'rgan vlogimda, har bitta narsamda chiqib yuboradi o'ziga yarasha, ya'ni ayblar chiqib yuboradi va o'sha ayblarni keyingi vloglarimda sekin-sekin yopib borishga harakat qilaman. Juda ham diqqatli bo'lib qarayman, chunki
Mani oilam, ya'ni Jo'xor Hamidjonov YouTube kanalining oilasi, ya'ni zerikib qolish kerak emas, yoki ko'rganda ana o'sha videolarda bir xil joylarda o'sha g'ashiga tegib ketish kerak emas. Sababi mana shunda, shuning uchun har doim juda ham katta ahamiyat berib, qilgan montajlarimni yana bir marta ko'rib, keyin montajimni tayyorlashga ana qilaman. Tayyorlashga beraman, keyin shu bilan tayyor bo'ladi. Va shunaqa qilib YouTube ga joylayman. Va sekin-sekin hali juda ham o'rganadigan narsalarim juda ham ko'p. Kanalim keyin 2019-yil 1-yanvarda kanalimni ochamadim. Va keyin albatta men birinchi navbatda shuni aytay, men birinchi ochgan kanalim va shu kanal nomi bilan bo'yicha ketmoqchi edim. Bu Jevo Vlogs degan kanalni ochganman birinchi bo'lib. Biladiganlar bo'lsa kommentariy yozib qoldiringlar. Biladiganlar bor, bilaman. Jevo Vlogs degan kanal ochdim. Sababi nimaga? Jevo degani bu mana Turkiyadagi nicknameim edi. Masha ya'ni Jo'xor yoki turkchada Jevoir deb chaqirishim aytgan edi. Ya'ni Jevo deyishadi. Bu o'zimga ham juda yoqardi, ya'ni yaqinlarim, ishxona deyishadiganlar, boshqa hamma kim ko'rsa Jevo deb chaqirishadi, qisqartirib. Bu nicknameim o'zimga ham yoqardi. Keyin sekin-sekin yoqqandan keyin Jevo Vlogs degan kanal ochdim. Keyin logotiplarini qildim, keyin kanalimni ochdim. Keyin shunga qarab sekin-sekin Jevo Vlogs yurg'asi borishga sekin-sekin video qilishni boshladim. Keyin u kanalimni yopdim. Keyin yopganimdan keyin Jo'xor Hamidjonov deb o'zimni ism sharifim bilan, ya'ni YouTube kanaliga chiqib boraman deb niyat qildim. Keyin shu bilan Jo'xor Hamidjonov deb kanal ochib va hozir YouTube kanalini olib bormoqdaman. Bu YouTube kanalim 18 aprel kuni ochildi. 18 aprel 2019-yil kechki 11-12 atrofida juda ham kechqurun bo'lgan paytda ochdim. Chunki o'sha paytda ishlatdim. Ishlatganimda ishdan shundoq keldim. YouTube kanalni ochdim. Keyin u yog'i muammo bo'lmadi. Ya'ni nasriga qanaqa qilish, nima qilish. Chunki o'sha barchasidan bilib olganimdan keyin shu tanladim. Keyin mana shu kanalni ochdim. Va hozir obunachilarim soni oshib bormoqda. Ya'ni Jo'xor Hamidjonov YouTube kanalining oilasi oshib bormoqda. Ko'z tegmasin. Va bundan keyin ham albatta yanada oshib boradi. Chunki har bitta qilgan niyatimga albatta erishganman. Va bundan keyin ham nasib qilsa albatta erishib kelaman. Faqat sizlar bilan birga erishib kelaman bunga. Hali juda ham ko'p kontentlar, juda ham ko'p hali qiladigan vloglarimiz juda ham ko'p. Hech qachon sizlar zerikmaysizlar. Nasib qilsa albatta hech qachon vloglar to'xtab qolmaydi. Har daqiqa, har vaqtda, har doim albatta Jo'xor Hamidjonov oilasini zeriktirmaslik uchun albatta juda ham yaxshi vloglar qilaman. Nimaga vlog qilaman? Albatta sizlarni zeriktirmaslik uchun. Va bunda o'ylab qarasam, albatta YouTube, ya'ni O'zbekiston YouTube'iga albatta yaxshi vlogerlar, YouTuberlar kerak. Va sizlarga ham shuni tavsiya qilardimki, albatta sizlar ham o'zingizlarning YouTube kanalingizni ochib va o'zingizlarning mahoratingizni ko'rsatib boringlar. To'g'ri, ya'ni kerak emas, telefoningizni olib ham qilsangiz bo'ladi, o'sha videolarni qilib tayyorlab, ya'ni faqatgina o'zingizda qolgan gap. Faqatgina o'zingizni iqtidoringizni ko'rsatsangiz bo'ldi. Albatta, hammaga o'xshab siz ham gapira olasiz. Hammaga o'xshab kameraga qarab bemalol gapirib, insonlarni kuldira olasiz. Mana shunaqa qilib, albatta siz ham faqatgina shuni tavsiya qilaman va iltimos qilaman. Faqatgina sizlar pozitiv, ya'ni ruhlantiruvchi yaxshi videolar qilib boringlar. O'zi dunyoda bilasizlar, negativni narsalar juda ham ko'p. Bundoq qarasanglar, atrofda negativni narsalar juda ham ko'p. Va YouTube'da ham ba'zi kimlar bilasizlar, kimdir qaysidir bir YouTuber orqasidan ko'tarilmoqchi bo'lib, negativni unga qarshi yomon gaplar gapiradi yoki yomon narsalar chiqaradi. Ya'ni
insonlarni faqatgina miyasini zaharlab borish uchun yomon-yomon narsalar qilib borishadi, lekin shuni tavsiya beraman, iltimos, juda uzoq bo'laylik bu narsadan. YouTuber degani bu yaratuvchi, siz yaratuvchisiz. Siz YouTube platformasida faqatgina yaxshi-yaxshi narsalarni yaratib boring. Ya'ni O'zbekiston YouTuber platformasini ya'ni ko'tarib, kuchaytirib boring. Shuni tavsiya qilaman aziz yurtdoshlarga. Va albatta o'g'il bo'ladimi, qiz bo'ladimi? Albatta qiz bolalar ham o'zini YouTube kanalini ochib va rozi borsin. Sababi, ya'ni ayb yoki boshqa narsa deyishadi. YouTube kanalida ayb yoki boshqa narsa yo'q. Ya'ni qiz bola ham bemalol o'zini ko'rsata olsa bo'ladi. Chunki bilaman, ishonaman, O'zbekistonda ya'ni iqtidorli insonlar juda ham ko'p. Ya'ni sanoqsiz. Boshqa davlatlarda umuman qolishmaymiz biz. Hamma o'zini iqtidorini bemalol ochiq-oydin ko'rsata oladigan O'zbekiston YouTube'iga o'z hissalarini qo'shishlarini tilab qolaman. Agarda qanday qilib obunachi to'plash yoki boshqa narsalar haqida nimalar kerak bo'lsa, boshqa vloglarimga tushib borsangiz, o'sha boshidan YouTube'da ya'ni qanday qilib obunachi to'plash, ya'ni nima qilish haqida albatta o'zimni fikrimni bildirib va shu haqida ko'rsatib o'tganman. Va bemalol siz qiynalmasdan YouTube'da qanday qilib obunachi to'plash yoki boshqa narsalar qilish, ya'ni nima qilish, nimalar kerak bo'lsa, hammasi bor. Va bundan keyin ham albatta YouTube'da nimalar o'rgansan, nima qilishdan o'rgansan, barcha sir-asrorlarimni sizlarga ham ulashib kelaman. Chunki men o'zimga ham hech qanaqa hech kim yordam bermaydi YouTube kirib kelishimga, ya'ni bir narsani mamlak qiladi, bandaqona qiladi, qonun qoidalarini hech kim o'rgatmagan. Siz YouTube'ga kirsangiz, albatta YouTube darsliklari bor. O'sha kirganingizda YouTube darsliklari hammasini o'rgatib keladi. YouTube sizga SMS yozadi. Siz bilan doimo birga bo'ladi YouTube. Hech qachon hech kimning nazaridan chetda qolmaysiz. Sizni doimo kim bo'lsa ham kuzatadi. Ya'ni siz hech qachon xotira olmaysiz. Meni hech kim ko'rmayapti-yu, hech kim buni qilmayapti-yu. Prosmotr uchun yoki boshqa narsa uchun hech qachon siz ruxsatingizni tushirmang. Doimo YouTube birinchi o'rinda, YouTube doimo siz bilan birga bo'lib keladi. Har doim sizga SMS yozadi. Ya'ni Gmailingizga xatlar, SMSlar kelib turadi YouTube'dan. Ya'ni doimo hech qachon tashvishga tushmang. Sizni bugun ko'rishmasa, ertaga baribir sizni YouTube'da kimdir ko'radi. Baribir siz iqtidorlimisiz, albatta sizni hech qachon chetda qolmaysiz, nazardan chetda qolmaysiz. Doimo sizni kuzatib kelishadi. Faqatgina o'zingizga ishonsangiz bo'ldi. Gapirishingiz zaramon yaxshi to'g'rilasangiz, doimo YouTube'da har doim eng birinchi o'rinda turgan narsa bu gapirish. Men o'zim ham boshimdan ancha o'tdi. Gapirish bu. Doimo insonni o'zingizga jalbmoqchimisiz? Doimo gapirishingiz, albatta nutqingiz birinchi yaxshilab olsangiz bo'ldi. Qolgani sizni kanal kameras xira bo'ladimi, boshqa narsa bo'ladimi, uni umuman farqi yo'q ekan. Men o'zim ko'rib bilaman. Faqatgina gapirishingiz. Har bitta gapirishingizda, har bitta vlogingizda qanaqadir bitta YouTube'ga kirgan odam o'sha gapirayotganingizda ma'no, maqsad har narsa bo'lsa, ana o'sha inson sizga xohlasa xohlamasa sizga albatta obunachingiz bo'lib qoladi. Sizga bitta YouTube kanalingizdagi oilasi bo'lib qoladi. Shuning uchun doimo men ham gapirishimni yaxshilab borishga harakat qilaman va buni ustida ishlab kelaman. Chunki YouTube kirgan odam sizni videongizni ko'rayaptimi, demak bir narsa olib chiqib ketish kerak ekan. Va buni o'zim ko'rib kuzatib boraman. Va albatta hech bo'lmaganda siz kayfiyat ulasha olishingiz kerak. O'sha YouTube'da sizga kanalingiz kirib ko'rayaptimi? Albatta kayfiyati juda ham a'lo, pozitiv ruh bag'ishlashingiz kerak. Sababi bu ham bitta savob. Ya'ni ruhiyatini ko'tardingizmi insonni? Bu ham bitta savob. Mana sizni ertalab kirib ko'rdimi YouTube kanalingizni? Misol uchun men ham ertalab choy ichamanmi? Misol uchun kimdir vlogini ko'rib o'tiraman. Ya'ni o'zbek youtuberlar bo'ladimi yoki ko'pincha turk vlogerlarni ko'raman. Ko'rganimda juda ajoyib, ya'ni komedik, ya'ni aqlingiz kelmagan narsalarni qilishadi. Doimo ko'rib xursand bo'laman. Keyin ana o'sha ruh bilan men
har doim ko'chada, ya'ni bir kunimni ajoyib pozitiv ruhda o'tkazib boraman. Ya'ni ko'chada ham yurganimda, misol uchun, yaqinlarim, ya'ni ishxonadagilarni albatta xursand qilib, doimo yuziga tabassum ulashib, ya'ni kulishib yuramiz. Ya'ni bu o'zimga ham yoqadi. Chunki tabiatdan olib qaraydigan bo'lsam, ruhiyatim juda pas yuradi. Ya'ni og'ir bosiq bo'lib qolaman bitta o'zim yursam. Sababi unaqa yurgim kelmaydi. Doimo do'stlarim bilan birga yurib, doimo gaplashib, ya'ni hangomalar qilib kulishib yurgim keladi. Va juda ham yozishgim kelmaydi. Masalan, Telegramda men yozishib, hech kulishgim kelmaydi yoki boshqa tarmoq, YouTube, boshqa tarmoqlarda va WhatsApp bo'ladimi, hech unaqaga kirib yozishib, unaqaga hech chunki men unaqaga hozir umuman vaqtim bo'lmagan, vaqtim yo'q unaqa Telegramda kirishga. Faqatgina meni hozir kiradigan asosiy narsam bu faqatgina YouTube va Instagram. Shu ikkita narsa. YouTube kiraman, YouTube'dan bo'lgan paytda Instagram kirib chiqaman, keyin yana YouTube, yana Instagram va ko'pincha YouTube kiraman. Va mana shulardan iborat. Albatta, bergan tavsiyalarim yoqdiga umiddaman. Yoqqan bo'lsa, o'zingizning fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar va kanalimni ko'tarib borishga o'zingizning hissangizni qo'shib qo'yinglar. Birinchi tomosha qilganingiz uchun, o'tkazgan vaqtingiz uchun rozi bo'linglar va keyingi yanada bundan ham yaxshi fikrlar, vloglar, o'yinlar, har xil challenge'lar va boshqa narsalar qilib boramiz. Va sizlarni zeriktirmaslikka so'z beraman va keyingi vloglarda ko'rishguncha xayr saxlanib qoling. Sizlar bilan qarshilikda Jo'xor Hamidjonov bo'ldi va siz Jo'xor Hamidjonov YouTube kanalini tomosha qildingiz.